Buxoro Toshkent yurasizlarmi aka? Ha? Shofirkon, Shofirkon Buxoroda-da, to'g'rimi? Udobstvo zo'r ekan lekin avtobuslar. Hozirgina moyka qilishayotgan ekan, gap yo'q, вообще zo'r ekan, mana qaranglar, kattakon avtobus. Udobstvo вообще zo'r ekan. Buni moyini alishtirib beramiz. O'zi ham necha litr ketyapti aka? 26. Nechta filtr dedingiz? 2ta filtr. Mana mashinaqa mashinalarga, xudo xolisa mana bunaqa moyladan quyyapmiz. 10ga 40. Endi mana bunaqada ancha quyiladi-yu, mana bunaqa katta kanistrda bo'ladi. Mashinadan quyyapmiz xudo xolisa. Mashinalarga mana adashmanglar. Hyundai moylarini quydiringlar. Koreyski juda ham zo'r, yaxshi sifatli mahsulot. Mana bunaqa katta mashinalarni ham quyib beramiz. Katta mashinalar bo'lsa Sochondan katta mashinalar hamma joyda ham alishtirib bo'lmaydi, udobstvo bo'lmaydi, chunki joy kichkina bo'ladi. Mashina sig'maydi, yama kichkina bo'ladi. Mana mana bitta Sobir Rahimov prom zona ichida shunaqa udobstvali joy bor, mana ko'ryapsizlar. Prom zona, Sobir Rahimov prom zona. Mana mana shu yerda bemalol kechilib bo'ladi. Любой katta mashinalarga absolyutga qilinadi. Kichkina mashinalarga ham qurilib, farqi yo'q.